2.31 yoshliklar jangi. Biri uchun chempionlik himoyasi, ikkinchisi uchun esa ilk kamar uchun jang. Bu hafta UFC yo'q, ammo hamyurtimiz Shohjahon Ergashev IBF kamari uchun jang qiladi. Yakshanba tongida taxminan 7:00 da jonli efirni albatta birga ko'ramiz. Bu shunchaki dahshat. Ergashev faoliyatida ilk bor shuncha vazn tashladi, ya'ni 17 kg. Video davomida barchasi haqida batafsil bilib olamiz. Demak, yangiliklarimizni boshladik. O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi video ostidagi kommentariyada bo'ladi. Agarda ro'yxatdan o'tayotib, tahlil MMA promokodini tersangiz, 1 dollar gamblingiz uchun homilarimiz tomonidan naqd 2 600 000 so'm bonus pulini taqdim etishadi. Hammaga omad, biz esa davom etamiz. Shohjahon yana qancha vazn tashlash kerak? Xabaringiz bor, bizning vaqt bilan 26 noyabr tongida AQShning Las Vegas shahridagi Michelob Ultra Arena'da katta professional boks oqshomi bo'lib o'tadi. Biz uchun ahamiyatlisi uning doirasida hamyurtimiz Ergashev, IBF yo'nalish chempioni Puerto Ricolik Sabriel Matias bilan kamar uchun jang qiladi. Charm qo'lqop ustamiz Las Vegasga yetib bordi va bugun Top Rank promotorlik kompaniyasiga qarashli zalda matbuot uchun ochiq mashg'ulot o'tkazdi. E'tiborga molik jihati shundaki, Ergashev mana shu chempionlik jangi uchun 17 kg vazn tashlashga to'g'ri keldi. Bu haqda bokschimizning o'zi saytimiz muxbiri bilan suhbatda, ya'ni olamsport.com saytiga xabar berdi. Uning gaplari: "Inshaalloh uzoq kutgan jangimga oz fursat qoldi. Hozir 2 kg ortiqcha vaznga egaman. Faoliyatimda ilk bor 17 kg vazn tashlashga to'g'ri keldi. Bunaqasi hali bo'lmagandi. Ozg'in kichkina bo'lib qolganimni ko'ring. Murabbiylarim Sugar Hill, Bobby va Champ Garslar bilan chempionlik jangiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Sugar Tyson Fury'ning murabbiyi hisoblanadi. O'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'ladi", dedi Ergashev. Ma'lumot uchun, 31 yoshli Ergashev so'nggi bor 2022-yilning avgustida Angel Martinezga qarshi ringga chiqqan edi. Ushbu jangda Shohjahon texnik nokaut evaziga g'alaba qozongandi. Hozircha bokschimiz hisobida 23 ta g'alaba mavjud, ularning 20 tasi nokaut bilan. 31 yoshli Matias esa shu yilning fevral oyida Herman Sponsorga qarshi jang qilgan. Ushbu qarama-qarshilikda Sabriel muddatdan avval g'alaba qozonib, IBF chempionlik kamarini qo'lga kiritgan. Uning hisobida 19 ta g'alaba, barchasi nokaut va bitta mag'lubiyat bor. Inshaalloh Ergashev ushbu mag'lubiyatlar sonini 2 taga ko'paytiradi. Xullas, Ergashevning jangini O'zbekiston TV'lari orqali ko'rish imkoniyati mavjud emas. Janglarni YouTube orqali ham ko'rish imkoniyati yo'q. Lekin tekin sayt silkalar mavjud. Ushbu silkalarni video kommentariyasi yoki opisaniyasidagi Telegram kanalimizga joylab qo'yaman. O'sha kanaldan Telegram kanalimizga o'tib, havola orqali jonli efirni biz bilan birgalikda ko'rishingiz mumkin. Ergashevga omad tilaymiz. Bizda keyingi Murodjon Ahmadaliyevning yangi jangi haqida. Professional boksning 1.5 yengil vazn toifasida sobiq jahon chempioni Murodjon Ahmadaliyev Kevin Gonsalesga qarshi jang qiladi. Ushbu jang rasman tasdiqlandi. Raqib boksda yaxshigina tajribaga ega. Ushbu jang 16 dekabrda AQShdagi Desert Diamond Arena'da o'tkaziladi. Murodjonning ushbu jangida 100%lik g'alaba va omad tilaymiz. Endi esa bizda oxirgi va ajoyib yangilik. Nihoyat Shohasan Mirzamatov Octagon chempionligi, ya'ni kamar uchun jang qiladigan bo'ldi. Hamyurtimiz vazn chempioni, qozog'istonlik Georgiy Kechiginga qarshi Octagonga chiqadi. Ushbu jang 2024-yilning yanvar oyida Octagon Elite 4 turniri doirasida tashkil etiladi. Liga rahbariyati tomonidan ushbu jang rasman tasdiqlandi. Avvalroq Shohasan chempionga vizov tashlagandi. Shohasan ushbu jangga reaksiyasi: "Men allaqachon chempionlik jangiga tayyorman. Raqibim ko'p gapiradi, lekin g'alabamdan keyin jim bo'lib qoldi. Biz jangda qaysi birimiz qo'rqoq ekanligimizni bilib olishimiz kerak. Men seni nima qilishimni bilasan va shuning uchun ham shoshilma. Chempionlik kamarimni O'zbekistonga olib borishni intiqlik bilan kutyapman. Faqat qochma", dedi Shohasan raqibiga. Eslatib o'taman, Shohasan Mirzamatov 21 oktyabr kuni Olmaota, Qozog'iston shahrida o'tkazilgan Octagon 51 turniri doirasida braziliyalik Nilson Gemosni muddatdan oldin mag'lub etgan edi. Barcha o'zbek boks va MMA'chilarimizga omad tilagan holda, sizlar bilan doimgidek tahlil MMA kanalida. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr.